Dada, yuribmizda mana Rossiyalarga ishlab. Nima gap o'zi? 27-da to'yingni belgiladik. Mani nima xabarim yo'q? Mana aytyapman-ku. Ha, qiz kim o'zi? Bilmasam, onang topgan kelsang ko'rarsan. Man qanaqa ko'r? Yana to'ying kuni kelib o'tirma, hay, ertaroq kel, bir yuvinib puvinib, tovon pavoning qirib olarsan. Mayli, bo'pti. Ko'rmagan qizimga qanaqa uylanaman? A o'g'lim, kelin, yashayotganlaringga 5 yil bo'ldi. Qachon turmush qurasizlar? Biz hali katta hayotga tayyor emas edik. Da, odam yashab ko'rmaguncha bir-birini bilmas ekanda, bir-birimizdan kamchiligini to'g'rilab, bir-birimizni o'rganib, bilganimizdan keyin ana to'y qilib turmush qilsak bo'ladi. Ha, mayli. Bu bolalaring qayerda, nevaralar? Pastda o'ynashyapti. Kachali o'ynashga ketishidan. Bo'pti, shular oldiga bora qolaman. Hayat şaşırtır hep zaten.